Dünyada her gün türlü xil voqea ve hodisalar sodir bo'ladi. Ulardan bazıları ise kamera tasvirga tushib qoladi. Aynan hozir men sizlarga mana shunday voqealarni namoyish etaman. Lekin video boshlanishidan oldin bir dona do'stona like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu mashinalar Filippinga noqonuniy yo'llar bilan olib kelingan va hukumat ularni yo'q qilishga qaror qilgan. Albattaki bunga qarashli juda ham achinarli, to'g'rimi do'stlar? Ushbu video internetga chiqqanidan keyin bu ta'mirgohning mijozlari sezilarli darajada kamaydi. Agar maqsadingiz issiq ta'mli pizza bo'lsa, unda siz hech qanday to'siqni ko'rmaysiz. Ayniqsa bu to'siqlar shaffof bo'lsa. Bu xaski egasi o'rniga buyurtmani olish uchun yetarlicha aqlli, lekin xushmuomalalik bilan farq qilmaydi. Ko'rinishidan itga odob-axloqni o'rgatishmagan. Politsiyachilar jinoyatchining izidan yetib kelishgan. Yana birozdan keyin ular unga yetib olishadi. Ehtimol bugun emas, balki keyingi safar. Bu ayol sezdirmay do'kondan benzopilani o'g'irlashga qaror qildi. Xo'sh, buning nimasi yomon? Agar uni kiyim ostida yaxshi yashirsa, hech kim sezmaydi. Lekin meni faqat bir narsa tashvishga solmoqda. U nimani kesmoqchi o'zi? Qo'riqchi bu ayolni o'z xavfsizligi uchun uni to'xtatishi kerak. Metro bu metropolitendagi eng tezkor transport turidir. Lekin manzilga yanada tezroq borish uchun metroda mototsiklda borish kerak. Kuzatuv kamera ajoyib bir lahzani tasvirga oldi. Ayiq va uning bolasi kuzatuv kamera bor joydan o'tib ketishayotgan edilar va ayiq bolasi qor o'ynash uchun biroz ushlanib qoldi. Aeroportda it yigitdan nimanidir hidini aniq sezdi. Shuning uchun politsiya xodimi uni qidirishga qaror qildi. Ammo hech kim bunaqasini kutmagandi. Mashinani yuvish paytida birdan yukxonasi ochilib qoldi va mana nima sodir bo'ldi. Bu erkak ta'mirlash ishlarini bajarmoqchi bo'ldi, lekin nimadir noto'g'ri ketdi. Axlat qutisi axlat bilan birga axlat mashinasiga uchib ketdi. Ammo xodim bunga hech qanday ahamiyat bermaydi. U shunchaki axlat yig'ishda davom etdi. Agaya shtatida juda tajovuzkor g'ozlar bor. Ularning ko'zlariga tushmaslik yaxshiroqdir. Bu juftlik mavhum san'at muzeyiga yashirincha kirib, devorni bo'yashadi. Butun ijodiy jarayon kuzatuv kamera tomonidan yozib olingan. Bu tramvayning faqat qabul qiluvchisi uchdi. Yaxshiyamki hech kim zarar ko'rmadi. Bu yigit mikroavtobusdan narsalarini tushirayotgan edi, lekin birdan mashina joyidan harakatga tushdi. Natijada avvaliga yigitning o'zi avtobusdan uchib ketdi, undan keyin hamma narsalari. O'ylaymanki, ushbu videoni ko'rib endi sizda nega barcha yuklar butun kelmaganligiga hech qanday savol tug'ilmaydi. Ish
yoshdagi bu yigitlar hech qachon zerikmaydilar. Ular qanday dam olishni bilishadi. Sizchi, o'zingizni ishdan chalg'itish uchun nima qilasiz? Albatta shu haqida kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kuzatuv kamera tomonidan tasvirga olingan ushbu videoda biz to'xtab turgan 3ta skuterni ko'ramiz. Birdan ularning ustiga ulkan kabina qulab tushdi. Yaxshiyamki u yerda hech kim yo'q edi. Yashirin kamera o'z qurbonini tanlagan o'g'rini tasvirga oldi. Qulf teshigiga qarab, u ichkariga kirish uchun kalit turini aniqlaydi. Kirish joyidagi xavfsizlik kamerasi jinoyatning oldini olishga yordam berdi. Lekin bu odam kameralarga ishonmaydi. U har doim o'zi bilan avtomat olib yuradi. Lekin o'zini himoya qilish uchun qonuniy usullardan foydalanish yaxshiroqdir. Agar ushbu o'yin maydonchasida hech qanday kuzatuv kamera o'rnatilmaganida, unda bunday bo'lishi mumkinligiga hech kim ishonmasdi. Videodagi vaqtga ko'ra, bu yigitga eshikni ochish uchun tugmani bosish kerakligini tushunish uchun 2,5 soat vaqt kerak bo'ldi. Bu yigit mashinani o'g'irlashga qaror qildi, lekin u o'g'irlikni yangi boshlaganga o'xshaydi. U o'zini ajoyib yovuz odamdek his qildi, ammo mashina egasi unga kalitni qoldirmaganligi sababli uning makkor rejasi barbod bo'ldi. Bu ayol politsiyaga uning mashinasini o'g'irlagani haqida xabar berish uchun uyiga chaqirgan va o'sha paytda uning mashinasi ularning yonidan o'tib ketgan. Bizning fikrimizcha, o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish tizimi ishlayotgan bo'lsa, xodimlarga osonroq bo'ladi deb o'ylaymiz. Lekin bunday emas. Ba'zi bir tashrif buyuruvchilar biz tasavvur qilganimizdan ham ko'proq muammolar qilishadi. Bolaligida bu ayol gimnastika bilan shug'ullanishni xohlamagan, ammo ota-onasi bu hayotda bir kuni kelib foydali bo'ladi deyishgan va haqiqatan ham foyda bergan mana ko'rib turganimizdek. U qo'llarida narsa bo'lganiga qaramay, oyog'i bilan lift tugmasini bosishga muvaffaq bo'lgan. O'g'rilar yoqilg'i quyish shoxobchasida bir erkakning narsalarini o'g'irlamoqchi bo'lishdi, lekin u erkak tezda nima qilish kerakligini bildi va mana o'g'rilarni nima qildi. Kechqurunni yaqinlarimiz bilan o'tkazish qanchalik yoqimli, lekin bu odam telefonga juda ham ko'p berilib ketgan yoki uning xotini muntazam ravishda har kuni yiqiladi va aynan shuning uchun bo'lsa hamki, endi u bunga ahamiyat bermaydi. Videorolikni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, demak sizni qiziqtirgan. Shuning uchun videoga do'stona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.